Pishiq turbachalarni yamaymiz. Beva yangachalar mehri bilan qaraymiz. Samsung chaqiryapsizmi? Ha, chaqiruvdim, keling, keling. Bilasizmi, ana shu gazman fash fash gaz chiqaraveradi. Balki o'zingiz gaz chiqarayotgandirsiz. Man gazchi emasman, santexnikman. Ana shu спальник kechasi bilan g'ichirlab chiqadi. Ko'tingizni qisayotsangiz g'ichirlamaydi. Man mebelchi usta emasman, man santexnikman. Kechirasiz, kechirasiz. Mani kechiring, man ko'p adashamanda, ko'p g'am chekkanman. Ey yangacha. Aslo chekmang g'am. Sizda borku yaxshi bir kalla borku. Amir bering ha. Ana, taxlab beraylik. Yordam bering, kir mashinamga kallam tiqilib qoldi. Xuddi kinolardagiday qizni kallasi tiqilib qoladi kir mashinka. Keyin bitta bacha borib, boraman.